Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Testimiz tamomlanib boshladik. Birinchi savolimiz. Hop, bizga rasm berilgan, mana rasm. Demak, bu rasmda yon tomonidan, demak, kataklardan 440 bo'lingan ekan. Shu qirqilgan katak qaysi biriga to'g'ri keladi debdi. Bu yerda ko'radigan bo'lsam, B javobga to'g'ri ko'rsatilgan. Ya'ni keyingi o'rinni bo'yin qismi va yuqoridagi to'rtburchak qismi qirqib bo'lingan. To'g'ri kalitimiz B. Qolganlari demak javobga to'g'ri kelmagan. İkinci savolimiz. Xo'p. İkinci savolimiz misol ekan. Mana shu ko'rinishda berilgan. Demak, birinchi qo'shadigan bo'lsam 4, 2 ni ayrsam 2, yana 2 ni qo'shamiz 4, 2 ni ayramiz 2, qo'shsak 4, ayirsak 2, qo'shsak 4, ayrsam 2, oxiriga yana 2 qo'shilsa, demak to'g'ri javob 4 chiqadi. Xo'p, kalitga bu C. Uchinchi savolimiz, tarozining bir pallasida 6 ta apelsin, demak, bizga pallalik tarozi bor ekan. Bu yerda 6 ta apelsin bor ekan. Xo'p, ikkinchi tomonda 2 ta qovun. Bizga aytibdi, agar siz apelsinlarga bitta shunday qovunni qo'shsangiz, ya'ni ana bularga bitta qovun qo'shsam, tarozi tenglashadi. Pallalik tarozi ikkalasi bir xil safida turadi. Ana endi aytibdi menga, agar qovunlar vazni teng bo'lsa, bitta qovun nechta apelsinga to'g'ri keladi? Demak, hozir 6 ta apelsin plus bitta qovun 2 ta qovunga teng bo'ladi. Ikkala tomondan ham bittadan qovunni ayirsam nima bo'ladi? 6 ta apelsin qoladi teng bitta qovunga. Demak, bitta qovunning massasi 6 ta apelsin bilan barobar ekan. To'g'ri javobimiz A. To'rtinchi savolimiz. Xo'p, Javlon yashaydigan ko'chadagi uylarning raqami 1 dan 24 gacha. Demak, Javlon yashaydigan uylar 1 dan 24 gacha nomerlangan. 1 dan 24 gacha. Xo'p, bularni yozishda ikki raqam necha marta ishlatiladi? Demak, boshladi. 2, 12, 20, 21, 22, 23, 24. Ana shu sonlarda demak hammasida 2 bor. Sanab chiqamiz. Necha marta deyapti? Demak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 22 da yana bitta bor. Ana bu bilan demak jami 8 ta 2 qatnashadi 1 dan 24 gacha. To'g'ri javobimiz C. 5-savol. Temur derazadan shamolda uchib turgan bayroqni ko'ryapti. Ushbu bayroq to'g'ri burchak shaklda. Temur bu rasmni qaysi birini ko'ra olmaydi? Demak, bayroq berilgan. O'quvchilar to'g'ri burchak shaklda ana bu yerda 90 gradus bo'ladi. To'g'ri burchak shaklda degan. Ana endi bizga 5 ta rasmni ko'rsatgan. 5 ta shaklni ko'rsatgan. Qaysi biri degan ko'ra olmagan, qaysi birini yo'qdi. Bu yerda D kalit bo'ladi. Sababini tushuntiraman. Ana bunaqa chizma bergan bizga. O'quvchilar qaranglar, D javobiga ana bu burchak 90 gradus emas. 90 gradusdan bu katta. Alfa desam agar, ana shu alfa burchagimiz 90 gradusdan katta. Qolgan hammasiga 90 graduslik burchak sifatida berilgan. Shu uchun ham ana shu rasmni ko'rib bilmaydi. D javob to'g'ri bo'ladi. 6-savolimiz. Xo'p, eng kichik ikki xonali songa 17 ni qo'shsa, eng kichik ikki xonali sonimiz demak necha? 10 mi? 10 ga 17 ni qo'shdik ana. Javobim 27 bo'ldi. Va deyapti, uni eng katta bir xonali son. Eng katta bir xonali son 9. Demak, 27 ni 9 ga bo'lishimiz kerak. 3 chiqadi javob. Javob necha bo'ladi? Demak, birinchi eng kichik ikki xonali son 10, bunga 17 ni qo'shdim, 27 bo'ldi. Shu chiqqan javobni bir xonali songa bo'ldim. Eng katta bir xonali songa bo'ldik, 9. Demak, natijamiz 3 chiqdi. To'g'ri javob A. 7-savolimiz. Xo'p, ushbu yangi marojnaning qaysi biridan munchoqlarning 3 dan 2 qismi qora? Demak, 3 dan 2 qismi qoraga to'g'ri keladi. Birinchi A javobga aytibdi, jami nechta berilgan desalar, A javobga 5 ta munchoq berilgan, 2 tasi qora. 5 tadan 2. Xo'p, demak, B-siga aytibdi, jami sanabsizam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deydi. 10 tadan Xo'p, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasi qora ekan. Demak, buni qisqartiradigan bo'lsam, ikkalasini ham 2 ga bo'laman. 3 5, 3 taqsim 5. C javobga aytibdi. Xo'p, jami 12 ta munchoq berilgan. Shundan qoralar 3 ta, 6 ta ekan qoralar.
6 ga bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri javob 1/2. D esa D'siga 6 ta munchoqdan hop 4 tasi qor edi. Ikkalasini ham 2 ga bo'ladigan bo'lsam, 2 taqsim 3 chiqadi. O'zi sherdagi misolimizni topdik mana. Bizga qaysi javoblarimiz 2 taqsim 3 qismi qoraga to'g'ri keladi degan, demak to'g'ri javobimiz D bo'ladi. Keyingi savolimiz demak 8. 8-chi savolga nima degan? Agar bu yil tug'ilgan kunimdan keyingi kun men indinga chorshanba desam to'g'ri aytgan bo'laman. Bu yil tug'ilgan kunim haftaning qaysi kuniga to'g'ri keladi? Demak, buni yaxshilab tushunamiz. Agar deyapti, bu yil tug'ilgan kunimdan keyingi kuni, tug'ilgan kunidan bir kundan keyin indinga chorshanba bo'lsa, demak, indinga chorshanba bo'lsa, undan oldin seshanba bo'ladi. Hop, seshanba bo'lsa agar o'sha kunni o'zi dushanba bo'ladi. Faqat bu yerda bitta e'tibor beramiz, bu tug'ilgan kuni aytmadi, bir kun keyin aytdi. Demak, tug'ilgan kuni dushanbadan oldingi kun yakshanbaga to'g'ri keladi. To'g'ri javobimiz bizga E. 9-chi savol. Xo'p, Mesopotamiya miloddan avval 2500-yilda birliklarni, demak, birlikni uchburchak, xo'p, o'nlikni mana bunaqa uchburchak, ichi bo'yalgan qoraga, xo'p, olmish sonini mana bunaqa uchburchak. Bu ham ichi qoraga bo'yalgan. Shu kabi belgilagan ekan. 2500 yil oldin 124 sonini qanday yozgan bo'ladi? 124 yozish uchun o'quvchilar 120 qanday yozamiz? Ikkita olmish kerak, ya'ni ikkita qora uchburchak. Va 4 sonini qanday yozamiz? Birlik bo'yicha mana. Birlikdan 3 ta 4 ta oq uchburchakka to'g'ri keladi. Bu A javobga to'g'ri berilgan. O'ning savolimiz. Xo'p, 9:00 da katta eski budilnik to'g'rilab qo'yildi. 9:00 ga eski budilnik bo'lgan to'g'rilab qo'yishdi. Lekin u har soatda 1 daqiqa orqada qoladi. Demak, 1 soatga 1 minut orqaga qolaydi. 9 ga to'g'rilagan bo'lsalar o'quvchilar 1 soatdan keyin 10 ni ko'rsatish kerak, lekin 1 daqiqa orqaga qoladi. Ya'ni 10 ni ko'rsatadigan soatimiz 9:59 ni ko'rsatadi. Shu demak kalit bo'yicha A javobimizga to'g'ri bo'ladi. Mana 10:00 da 9:59 ni ko'rsatadi. Ana shu kalit demak to'g'ri ekan. X soni 11 savol. X soni o'zini 2 marta qo'shilsa, demak X soniga o'zini 2 marta qo'shamiz. X ga qo'shamiz yana bitta X ni, qo'shamiz yana bitta X. Demak 3X bo'ladi. Uni 3 ga ko'paytirishdan boshqa. Mana haqiqatan ham X ni 3 ga ko'paytirgandan bir xil ekan. Xo'p, keyin uni 6 ga ko'paytirish, ya'ni X ni 6 ga ko'paytirsa nima bo'ladi? 6 kare X bo'ladi. O'zini necha marta qo'shish bilan barobardir. Demak, X ni 6x qilish uchun mana 6 marotaba qo'shishimiz kerak bo'ladi, keyin 6x bo'ladi. To'g'ri javobimiz D. 6 marta qo'shishimiz kerak. 12-chi savol. 4 ta yigitni har birining bitta sevimli hayvoni bor. Mushuk, it, baliq, kanara ekan. Mushuk, it, baliq, kanara ekan. Mamnun hayvonining tuklari mo'miq ekan. Demak, mamnun tanlagan hayvonning tuklari mo'miq ekan. Farhodniki 4 oyoqli ekan. Xo'p, Nargizaniki qushi bor ekan. Qarang, ana shundan bilsak bo'ladi. Nargizaning qushi bor. Bu yerda mushuk, it, baliq, kanara ekan. Faqat kanaraga qush berdi. Ya'ni Nargizani aniq kanara ekasi bor. Xo'p, undan keyin Jasminni va Mannon mushuklarni yoqtirmaydi. Jasmin bilan Mannon mushuklarni yoqtirmaydi. Demak, bularniki aniq mushuk emas. Qaranglar o'quvchilar, Mannon bilan demak Jasmin mushukni yoqtirmasa, Farhodni degan, xo'p, 4 oyoqli hayvoni bor degan uchun Farhodga mushuk to'g'ri keladi. Mannonga it to'g'ri keladi.
Xo'p, bitta hayvon qiluvchi baliq bu demak jaslimaga to'g'ri keladi. Ana shu ketma-ketlik bo'yicha aytilgan shartlar bo'yicha to'g'ri keladi. Bizga qaysi bir yolg'on debdi? A shartlar topdi. Farhodning iti bor. Farhodni ko'ramiz. Farhodning mushugi bor ekan. Demak, A javobimiz xato ekan. Bizga xatosini topishimiz kerak. A javobimizga berildi. 13-savol. Rasmda biz raqamli soatlarni singan bo'laklarni ko'ryapmiz. Soat ustasi barcha soat bo'laklarini sonlar yig'indisini hisoblab chiqdi. Raqamli soatlar birida bu yig'inda 4 ta ketma-ket sonni ko'rsatadi. Xo'p, bu qaysi singan soat? Ana 5 ta rasm berilgan bizga. 5 ta rasmni singan bo'laklarini qaranglar. Har xil ajratib qo'ygan. Men to'g'ri javobni to'g'ridan to'g'ri ajratib olaman. Ana qilib ajratib kelgan. Qaranglar. Bo'lim-bo'lim qilib olgan. Mana bu yerda 10 bilan 9 bor. Mana bu yerda 8, 7, 6 bor. 11, 5, 4 bor ekan. Bu bo'limda 12, 1, 2, 3. O'quvchilar ana bo'lim raqamlarini necha biladi? 13, 13, 2, 15, 15, 3, 18 bo'ladi. O'rtadagi bo'lim raqamlarini 9, 9 ga 11, 20 bo'lar ekan. Chetda 10 bilan 9 qo'shsam 19, 8 ga 7, 15, 15, 6, 20. Mana ketma-ket 4 ta son bo'ldimi? 18, 19, 20, 20. Demak, to'g'ri javobimiz bizga seykalga berilgan. 14-savol. Hop, ABCD tomoni 10 cm kvadrat. Demak, shaklni chizamiz. Mana A, B, S, D. O'rtadan yana sirsiz bo'lgan. M bilan T ekan. Kvadrat ekan 10 cm. Demak, hamma joyi buni 10 cm dan ekan. Hamma tomoni 10 cm dan. Gapirmaysiz yigitlar. Xo'p, aytibdi, uning AMTD. AMTD ana bu to'rtburchakning eng qisqa tomoni 3 deyapti. Bu tomoni eng uzun 10 bo'lsa, ana bu qismi 3 bo'ladi. Bu yoq 3 bo'lgandan keyin pastda ham 3 bo'ladi. Demak, o'quvchilar, ana kvadrat tomoni 10 edi, mana bu qolgan tomoni 7 ga to'g'ri keladi. Xo'p, bu ham bir ma'lumot. Kvadratning perimetri. Kvadratning perimetri P kvadrat. 4 ta tomoni ham kvadratni 10 bo'lgani uchun 4 ga 10, ya'ni 40. Endi aytibdi, to'g'ri to'rtburchak. Mana bu to'g'ri to'rtburchakni perimetrini so'rayapti. Buni perimetri 13, ya'ni 13 kara 2 ni hisoblasam 26. Bizga ana shu ikkita kvadrat bilan to'g'ri to'rtburchakning perimetrlari ayrilmasi, ya'ni 40 dan 26 ni ayirib natijani top deyapti. 14 chiqadi. To'g'ri javobimiz A. Xo'p, 15-savol. Guldastada 11 ta gul bor. 11 ta gul bor ekan guldastamizda. Ulardan 5 tasi qizil. Demak, qizillar 5 ta. 6 ta atirgul. Demak, atirgul 6 ta. Bu guldastada oq chinni gullar ko'pi bilan nechta bo'lishi mumkin? Demak, bu guldastamizda oq chinni gullar degan. Xo'p, to'g'ri savolni oq atirgullar deb berish kerak edi. Ozgina muammoga yetgan savolga. Xo'p, bu yerda eng ko'pi bilan ana qizil gullarning soni aniq 5 ta. Demak, qolganlarni maksimal 6 tasi oq chinni gulga to'g'ri kelishi kerak. Xo'p, C javobi to'g'ri berilgan. Bu savolni hamma o'quvchilarga javob olamiz, sababi chinni gul deb ketib qolgan savolga. Atirgul deyish kerak edi. 16-savol. Mashina uydan Masha uydan soat 7:55 ga chiqib, 7 dan 55 ga uydan chiqdi, 8:32 ga maktabga keldi. Necha minut yurgan? 5 minut 32, jami 37 minut yurgan Masha maktabga kelish uchun. Ana endi uning do'sti Dasha maktabga 8:45 da kelgan. Garchi u maktabga yaqinroq yashasa, Mashadan soatda 12 daqiqa kamroq yurish kerak. Demak, uni do'sti Mashadan 12 minut kam vaqt ketadi. Ya'ni 37 dan 12 ni ayrsam 25 minut vaqt ketadi. Dashani maktabga kelish uchun. Qachon kelgan maktabga? 8:45 ga kelgan. Uydan qachon chiqqanday bo'ldi? Demak, 8:45 dan 25 minutdan ayrasam 8:20 ga uydan chiqqan bo'ladi. Bu bizga B javoblar bo'ladi. 17-savolimiz. Boshda deyapti, Ravshan o'zining bir xil kubiklaridan yer osti yo'lini hosil qildi. Keyin u yer osti yo'lini o'zgartirib piramida yasadi. Ravshanda nechta kub qoldi? Ana, ikkita rasm berilgan o'quvchilar. Birinchisiga ana bu kubni to'liq hisoblab chiqsam,
yuqorisida o'quvchilar 5 ta bunayligiga 4 ta bunayligiga 20 ta, bu pastdan 20 ta. Yon tomonlar bilan olib hisoblab chiqsam 64 ta ketgan ekan. Kubni yasash uchun. Keyin bu yoqda shuni piramida qilganlar. Piramidani ham barcha to'rtburchak kubchalarni sanab chiqsam, o'quvchilar menga 46 ta chiqdi. Demak, ikkinchi marta 46 ta ishlatgan piramidaga. Bizga nechta qolgan deyapti? 64 ta. 46 ni ayirsam to'g'ri javob 18 ta chiqadi. 18 ta D javobi bo'ldi. 18-inchi savolimiz. Doskada bir qator 20 ta 5 yozilgan. Demak, 5 ni yozib chiqdi. Yozib ko'rsataman sizlarga ham. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ta bo'ldi. Yana 3 ta yozamiz. Ana shu yerda deyapti. Xo'sh, 20 tani yozdi. Vali sonlar yig'indisi 1000 ga tengligini bilib oldi. Bularni o'rtasiga plus qo'yib o'quvchilar, raqamlar yig'indisi 1000 chiqdi. Buni plusga qo'yish uchun necha joyga qo'ygan? Qarang. 55 liklarni hisoblab olishim kerak. Nechta 55 kerak? Biza ana bunday qilib olamiz, qarang. Ana bu yerda bitta qo'yamiz. Yana 2 ta 55 o'rtasiga qo'yamiz. 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta qo'ydim. Jami nechta 55 qo'shdim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta 55. 8 ta 55 qo'shsam 440 natija chiqadi. O'quvchilar, keyingi plyusni mana bera qo'yaman. Ya'ni 440 ga bitta 5 ni qo'shsam nech bo'ladi? 445. Keyingi plyusni ana bu yerga qo'yaman. 445 bo'lgandan keyin bu yoqqa 555 qoladi. 445 ga 555 qo'ysam bizdan hosil qilgan 1000 raqami hosil bo'ladi. Demak, biza 1000 ni yasash uchun nechta plyus qo'ydik? 9 ta plyusdan foydalandik. To'g'ri javobimiz C. To'qqizinchi savol. Sankt-Peterburg hayvonot bog'ida 3 ta kenguru yashaydi. Lizzi, Jenni, Pino. Lizzi, Jenni, keyingisi Pino. 3 ta kenguru yashaygan hayvonot bog'ida. Keyin Ru kichkinadan tug'ildi. Keyin bularga 4-inchi, demak Ru kichkina tug'ildi. Hozir bu oila haftasiga 28 ta sabzi yeydi. Ana bu 4 talasi o'quvchilar jami 28 ta sabzi yegan. Xo'p, 28 kilogramm degan ekan, 28 ta deb oldik. Ru katta kengurulardan deyarli 2 barobar kam yeydi. Demak, Ru qolganlardan 2 barobardan kam yeydi. O'quvchilar qarang, Ru'ni x desam, bir sabzi yeyishi, necha kilo yeyishi x deb desam, katta kengurular qolgani bundan 2 barobar ko'p ekan. Hammasi 2x dan bo'ladi. Jami 1, 2, 3, 6x Ru bilan 7x bo'ldi, teng 28. X ni topish uchun 28 ni 7 ga bo'lamiz. Demak, x teng 4. Endi x ni 4 qo'yamiz. 2 kere 4 8, 2 kere 4 8, 2 kere 4 8. Ru'ni o'ziga 4 to'g'ri keladi. Haqiqatdan ham 8 8 8 qo'ysam 24, 24 ga 4 28 kilogrammga to'g'ri keladi. Ana endi savolni davomini o'qiyman. Ru tug'ilganiga qadar bu oila haftasiga nechta sabzi yegan? Demak, Ru tug'ilmasdan oldin 3 ta kenguru bo'lgan. Har biri 8 kilodan yesa 24 kilogramm yegan. Ru tug'ilmasdan oldin. D javobi bu. Demak, oxirgi savolimiz 20-savol. Tulki, Alisa va mushugi Basilo. Tulki, Alisa va uning mushugi Basilo. Uchalasi o'quvchilar tushlik guruhi berishdi. Xo'jayinga 10 tilla berdilar. Demak, uchalasi tushlikka 10 ta tilla berdilar. Ana endi xo'jayin ularga tushlik qancha tursa, shuncha qaytim berdi. Xo'jayin yo'q, ularga misol uchun o'quvchilar tushligi har birini 2 dan bo'lsa, demoqchimanki, 2 dan bo'lsa, xo'p, $2 qaytim bergan. Ya'ni $10 bergan bo'lsa, 8 ta tangani olib qo'yganda, 8 ta oltinni olib qo'ygan, 2 tani qaytib bergan. Demak, tushlik 2 ta tangadan edi. Keyin deyapti, tulki esa xo'jayinlarga ularga kerakli miqdordan 2 ta kam oltin berganini payqadi. Tulki ana bu qaytimni kamligini aniqlabdi. Ya'ni 2 ta tangaga kamligini aniqlabdi. Xo'jayin ularga qancha pul qaytarish kerak? O'quvchilar, agar haqiqatan ham 2 dan bo'lsa, uchalasini olish tushligi qancha bo'ladi? 6 tilla bo'ladi.
6 tillo bo'lgan vaqtda bunga 4 tillo qaytib berish kerak edi. Ana, bu lekin qancha berdi? 2 ta tillo qaytib berdi, 2 tasini qaytib bermadi. Savolga aytgan 2 ta kam berdi deyapti. O'zi aslida 4 ta tilloni qaytib berish kerak edi. To'g'ri javob mana. Demak, shu bilan o'quvchilar tahlil videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringiz yana ichkadan men so'rasangiz bo'ladi.